Uy joylari uchun kelib pul to'lamaysizlar, faqat yeri uchun pul to'laysizlar. Manzilimiz Zangeta tumani Erkin postdan 3 kilometr kirasizlar. Eski Yong'oq mahalla kelib yangi Bodomzor mahalla bo'ladi. Fasad razmerlarimiz juda ham katta. 1, 2, 3, 4, 5 ta ko'chaga qaragan oynalari bor. Kelib paltar etashga xonadonimizni sizlarga tekinga o'tib ketsa mazami sizlarga. 16 sotlik joyimizda kelamiz, ikkita mashina uchun joy. Hamma shart-sharoitlari qilingan. Ko'rib o'tishinglar mumkin. Kelib bu taraflarimizdan molxona, to'yxona, qo'yxona variantida foydalanishyapti. Bu tarafimizda 5 ta 6 ta xonasi bor. Yarmi bitgan, yarmi bitmagan variantda. Bu tarafimizda zilonniy zona, hamma shart-sharoitlari qilingan. Gaz, suv, svetdan umuman muammosiz kelib. Bu yog'imizda 20 ming, 18 ming qo'yishyapti. Kelib sizlarga 15 ming dollardan bir sotuvini berib yuboramiz. Endi sizlarga orqa taraflaridan bitta ko'rsatib beraman. Bu yoqqa yemxona qilib qo'yasizlar. Bu yoqqa molxona, qo'yxona, tovuqxona hammasini yig'ib bosib yuboradigan joy. Kottej cho'qilar uchun bu video zo'r bo'ladi. Shunda o'rtasini buzasizlar, shunda yo'l qilasizlar, bu yoqqa polniy kottej tushirasizlar. 7 ta kottej bemalol tushadi kelib. Soqqani bosib yuboradigan kelib, o'zingizlar sizlarga ideya berishim shart emas. Bu yoqda qo'yxonamiz joylashgan bo'ladi. Bu tarafimizda zimniy qo'yxonamiz joylashgan bo'ladi. Bu yoqralarimizdan kelib sizlarga orqa hovlisini ko'rsataman. Orqa hovlimizda g'ozxonamiz bor. G'ozlarni boqib, bu yoqda molxona, tovuqxona, qo'yxona uchun zimniy variantda qilingan. G'ozlarimiz bor, kelib. Tovuqlarimiz bor. Suvlarimizda muammo yo'q. Hamma shart-sharoitlari bor. Gaz, suv, svetdan umuman muammosiz. Hamma qulayliklari bor. Kelib shu ko'rib o'tgan joyimizni sizlarga bir sotug'ini 15 ming dollardan berib yuboramiz. Pastda egalarni men qoldiraman, o'zingizlar bog'lanib batafsil ma'lumot olsanglar bo'ladi.